Akiya! Sen arzu qilgan uylar. Men Azoda ofishiali primo efirga qo'shaman. Azoq xalasan tumsa men Xon saroyiga uy olgani kelib, qari uylari boshi chiroyli ekan. Qarang, kim ko'rib qoldi? Azoq xalasan degan yaxshi men qaram, u Xon sodanini Xon saroyiga ofishda ko'rdim. Men bu Xon saroyidan kelmasmi? Yo'q, men kelmas. Men qara 80 ga kirgan bir qip qizga kelib qolaman. Sen o'zing bilib ol, men bir keyni olib tush undan ko'ra. Ketayam odam tushmaysan. Dadasi qarang, primo efir qilishyapti. Biz ham qilaylik. Bular necha ming ta obunachisi bor, ko'radi odamlar. Sen primo efirning qarindoshidan boshqa kim ko'ra? Ana boshlandi. Aziz do'stlar, biz hozir mutlaq boshlashni to'xtatib turibmiz. Xotini SMS'ini ko'rib qoldi. Qanaqa SMS? Vulqon portladi-ku. Shuda nima farqi bor? Xavfli. Xavf bor. Biz sizga nima kerakligini bilamiz. Sizning xonadoningiz qanday bo'lishi kerak? Qo'yish qanaqa bo'lishi kerak? Qulay, ishonchli, chiroyli, eng chiroyli, xavfsiz va o'ziga xos. Nima bo'ldi? Kimgadir SMS keldi. Yuring qani ko'raylik. Bu koronavirus deb Xon saroyidagi akalar xazorspantda to'plamiyo. Men ham bir borib o'pkachani dezinfeksiya qilay. Xonalarning mujammal joylashuvi 40 kvadrat ichi bo'lgan ochiq xonalar, 36 oylik muddatli to'lov, juda qulay infratuzilmaga ega. Yonginangizda bir ko'rsangiz yana va yana ko'rgingiz kelaveradi va siz bilasizki, bu siz orzu qilgan xonadonlar. Gaplarim to'g'rimi? Yana bir muhim ma'lumot. Men sizlarga nima kerakligini bilaman. U biladi. Yangi IKEA Turar joy majmuasi. IKEA. Ajoyib joylashuv. Ajoyib. Juda. Juda qulay narxlar va hamyonbop narxlar. Apa assalomu alaykum. Sizlarga ham xonadon kerakmi? Menga ikkita kvartira. Ikkita deyman. Tushunmadim. Onamga. Onalar oyoq ostida jannat. Yangi turar joy majmuasi Akiyam. Sen orzu qilgan uylar. Xon saroy qurilish kompaniyasidan yangi Akiyam turar joyini sotuv boshlanibdi. Tez bo'lmasa bo'lmaydi. Men ham ketyapman. Hammamiz shu qo'shamiz. Xon saroy! Xon saroy! Odam juda ham ko'p. Hamma aytganidan xonadon xohlayapti. Insonlar har doim orzu qilgan uylarni tanlashadi. Va bu haqiqat. Xon saroy. Batafsil ma'lumot uchun murojaat qiling.